İsrail Livan'a bastırıp girdi. İsrail Müdafaa Armiyası Tsahal Livan janubida quruqlik operatsiyasini boshladi. Armiya 1-oktyabr seshanbaga o'tar kechasi tarqatgan bayonotda bu operatsiya Hizbulloh harakati nishonlariga qarshi cheklangan mahalliy miqyosdagi va maqsadli reydlar deb atagan. Bayonotda İsrail havo kuchlari va Tsahal artilleriyasi hududdagi harbiy nishonlarga aniq zarbalar berib, quruqlikdagi kuchlarni qo'llab-quvvatlayotgani aytiladi. Shimol o'qlari operatsiyasi mavjud vaziyatni baholashga muvofiq G'azo sektori va boshqa hududlardagi janglar bilan parallel ravishda davom etadi deyiladi bayonotda. Dushanba kuni kechqurun Al Arabiya va Al Hadad telekanallari Isroil tanklari Rimeish qishlog'i hududida joylashgani haqida xabar berishdi. Bundan oldin Isroilning zirhli texnikalari artilleriya va aviatsiya niqobi ostida Livanning chegara hududlariga kirib kelgani haqida xabarlar tarqalgan edi. Bir necha soat oldin Tsahal Isroil shimolida Metula, Miskavam va Kfar Giladi aholi punktlari hududida yopiq harbiy zona tashkil etilganini rasman e'lon qildi. Livan armiyasining bo'linmalari mamlakat janubidagi o'z pozitsiyalarini tark etib, 5 kilometr ichkariga chekinishgan aytilmoqda. Ayni paytda Isroil mudofa kuchlarining rasmiy vakili Daniel Hagari 1-oktyabrga o'tar kechasi Isroil harbiylarining harakatlari haqida ma'lumot tarqatmaslikka chaqirgan. İsrailning Livanda Hizbulloh harakatiga qarshi harbiy harakatlari intensiv shaklga o'tgan oxirgi bir necha hafta ichida 100 mingga yaqin odam mamlakatdan qo'shni Suriyaga qochib o'tgan. Bu haqida 30-sentyabr dushanba kuni BMTning qochqinlar bo'yicha oliy komissari Filippo Grandi ma'lum qildi. Grandining so'zlariga ko'ra, chegaraga kelayotgan odamlar oqimi davom etmoqda. Suriya chegarasidagi 4 ta nazorat o'tkazish punktida yangi kelganlarga mahalliy hokimiyat, Qizil Yarimoy jamiyati va Birlashgan Millatlar Tashkiloti xodimlari tomonidan yordam ko'rsatilmoqda. Aniqlik kiritilishicha, qochqinlarning taxminan 40% livanliklar, 60%ga yaqini esa suriyaliklardir. Bu suriyaliklar bir necha yillar oldin Suriyada boshlangan fuqarolik urushidan qochib, Livandan boshpana topgan va endilikda vataniga qaytayotganlardir. Avvalroq Livan bosh vaziri Najib Mikati Isroilning mamlakat bo'ylab yirik havo hujumlari boshlanganidan so'ng uylarni tashlab ketganlar soni 1 millionga yaqinlashganini aytgan edi. U buni Livan tarixidagi odamlarning eng katta ko'chishi deb atagan. Shuningdek, bir qancha davlatlar Livandan o'z fuqarolarini evakuatsiya qilishni boshlagan. Birinchi oktyabr kuni ertalab Bag'dod yaqinida joylashgan AQShning Victory harbiy bazasiga 3 ta raketa uchirilgan. Raketalar yo'q qilingan, qurbonlar yo'q deb xabar bermoqda France Press agentligi manbalariga tayanib. Agentlik suhbatdoshlaridan birining aytishicha, 2 ta raketa bazaning mudofaa tizimi tomonidan urib tushirilgan. Uchinchisi esa terrorizmga qarshi kurashish qo'mondonligi shtab-kvartirasi yaqinida qulagan. Yana bir manba bu ma'lumotni tasdiqlab, hodisa natijasida hech kim jabrlanmagani va raketalar aviatsiya harakatiga ta'sir qilmaganini bildirgan. AQShning Iroqdagi kuchlari tomonidan foydalaniladigan bazalarga hujumlar oxirgi 1 yilda ko'paydi. Ayni paytda Iroqda 2500ga yaqin amerikalik askarlar joylashgan. Yana 900 nafar amerikalik harbiy esa Suriyada xizmat qilmoqda. Yaqin Sharqdagi hozirgi keskinlik 1 yil oldin 2023 yil 7-oktyabrda Hamas harakati Falastin yerlarini ozod qilish maqsadida Isroilga hujum qilganidan keyin boshlangan edi. Hujumga javoban Isroil G'azoda 10 minglab tinch aholining qurbon bo'lishga olib kelgan quruqlik operatsiyasini o'tkazdi. 2024 yil sentyabr oyiga kelib, asosiy e'tibor Livanga qaratilib, qator hujumlarda Hizbulloh harakatining ko'plab yetakchilari, xususan harakatning uzoq yillik rahbari Hasan Nasrulloh ham o'ldirildi.